Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sîretlerini okuşluğundaki keyingi dersimizi başlayınız. İnşallah bugün İsra ve Miraç dersi olur. İsra ve Miraç Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıdır ve umman Müslümanların hayatında sodir bo'lgan en büyük acib işlerden. İsra ve Miraç vakıasını okup o'rganganimizdan keyin siz bilan biz nima uchun biz Baytul Maqdisni aziz deb muqaddas deb bilamiz. Shuni tushunib yetamiz. İsra ve Miraç vakıasını eşitkenimizden keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in risalatı bütün insaniyat kekenliğine şunum yetemez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kıble sahibi. Mağrib-u Maşrik imamı. Avvalgi anbiyalarının varisi ve keyingi keladigan hamma ümmetlerinin nebi ve rasulü bo'ladi. Her bitta peygamber özünü zamanası da özünü kabiledaşlarına, yurtdaşlarına peygamber bo'lgan. Lekin fakat yine Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin yeri salatı yine yegane, yeryüzüne hemme iklimde yaşayan kişilerge ve kıyamet geçişen hemme zaman mekanlarge nubuvat, risalat, menhac boladı. Bu fazilet fakat Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e yine verilgen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davete devam ettiler. Allah da Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yine hem ülken, İnsoniyat tarixida yagona bo'lgan voqea Isro va Miroj voqeasini berdi. Bu voqea bilan aytib o'tdik, payg'ambarimiz hayotida va umuman insoniyat hayotidagi eng buyuk voqea hisoblanadi. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda oyatlarni nozil qildi. Astaydu billah Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ila al masjidil aqso. Alloh bir kecha o'z bandasi Muhammadni unga oyat mo'jizalarimizni ko'rsatish uchun Masjidil Haromdan Quddusdagi biz atrofini barakotli qilib qo'ygan Masjidil Aqsoga sayr qildirgan pok zotdir. Dar haqiqat u eshituvchi, ko'rguvchi bo'lgan zot. Quddus biz tilda mana Yerusalim deymiz. Siz bilan biz uchun u muqaddas yer. Biz Quddusni boshqa musulmon yerlarni singari yaxshi ko'ramiz, lekin ortiqroq yaxshi ko'rishligimizning sababi u İsrail. U yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarga, hamma payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qigan. U muborak yer. Baraka qayerdan keladi? Baraka Alloh tomonidan kelib beriladi. Alloh taolo Makkani barakotli qildi. Madinai Munawvarani barakotli qildi va Quddusni barakotli qildi. Quddus siz bilan bizning aqidamizning bir qismi. Quddus musulmonlarning muqaddas yerlaridan bittasi. Musulmon odam ziyorat qilishlik qasdi bilan faqatgina 3 ta joyga chiqishligi mumkin. Makka-i Mukarrama, Madinai Munawvara hamda Quddus Masjidil Aqso. Ana shu va'da qilingan kecha kelganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ka'batullohning oldida Hijri Ismoilda xatimda o'qilayotgan edi. Bu arada Ummuhani'ni, Abu Talib'nin kızı Ummuhani'ni üyüdeydi Peygamberimiz deken rivayetler var. Lekin Sahih Buhari'de keltirilgen malumat şu ki Peygamberimiz Kâbetullah'ını aldı da Hicr'de okul etken. Bana şu büyük sayahat başlamıştık için Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Cibril Aleyhisselam gelip uyguladı. Hem de Resulullah'ın minişlik için Burak adını alıp geldi. Peygamberimiz Burak hakkında aytadı. O rengi ok, eşekdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir jonivor edi. Lekin shakli oddiy bo'lgani bilan sur'ati, tezligi nihoyatda bir katta edi. Ko'zi yetgan ufqni bir qadam bilan olardi. Bu buroq otini avvalgi payg'ambarlar ham mingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buroq otini mindi hamda bir lahzada Quddusda, Masjidil Aqsoda paydo bo'ldi. Payg'ambarimiz Masjidil Aqsoga kirganida yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana Masjidil Aqso deganda biz haligi boshidagi gumbazi sariq rangdagi Qubbatus Sahroni tushunamiz, shundaymi? Masjidil Aqso u emas. Masjidil Aqso uning yon boshidagi bino. Ming taassuflar bo'lsinki, bizi
Makkabatulloh va Madina Munavvaradagi payg'ambarimiz masjidiga mana plakatlari chiqarib sotiladi. Shularning yon boshida Masjidul Aqso deb turib, Qubbatul Sahro ko'rsatiladi. U masjid Masjidul Aqso emas. Aynan mana shu bir dinimizni dushmanlarini qilayotgan makri ismi Masjidul Aqsoni bizga ko'rsatilmaydi. Ana shu Masjidul Aqsoni yiqitishlik uchun, uni yo'q qilishlik uchun xavfli ishlar olib boradi Isroil. Lekin Alloh taoloning nusrati bilan, madadi bilan turibdi masjid. Masjidul Aqso sizlar ko'rayotgan sariq gumbazli masjid emas. U Masjidul Qubbatus Sahro. Shuni yaxshi bilib olaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Masjidul Aqsoga kirganida u yerda bir ajib jamlanishlik bor edi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uchun yer yuzida yashab o'tgan hamma anbiyo va rasullarni tiriltirib saf tortirgizib kuttirib turgan edi. Yer yuzida qaysi bir joy hamma payg'ambarlarni yig'ishlik sharafiga ega bo'lgan? Makka mukarrama, Masjidul Aqso. Ka'batullohni, Baytullohni hamma payg'ambarlar ziyorat qilganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytib o'tganlar, hamda hamma payg'ambarlar bir vaqtda jamlangan, bir saf turib turgan masjid bu Masjidul Aqso. Alloh taolo payg'ambarimizga ularni hammasini tiriltirib, saf tortgizib kuttirib turardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularning oldiga o'tib, ularni imomi bo'lib namoz o'qidi. Ulamolar aytadi, rasullarning adadi 300 ta. Anbiyolarning adadi esa 24 mingdan oshiq deyishadi. Masjidul Aqsoda rasullardan Ibrohim, Nuh, Musa, İsa va boshqa hamma anbiyolar jam turgan edi. Ular inson bolasi tasavvur qila olmaydigan bir jamoatni tashkil qilishgan edi. Tasavvur qiling, minglagan kishilar saf tortib namozga shay turishibdi va hammasi anbiyo va rasullar. Va mana shularga imon bo'lib payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam namoz o'qidilar. Bu bilan payg'ambarimizga yer yuzida bor bo'lgan sharafni cho'qqisi berildi. Chunki yer yuziga yuborilgan imomlarni, payg'ambarlarni, rasullarga imon bo'lishlik bu bundan ortiq sharaf bo'lmaydi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilgan duosini Alloh taolo berarkan ijobat edi. Shikoyat qilgan edi holidan, zaifligidan, odamlarga xor bo'lganligidan shikoyat qilgan edi Alloh taolo ko'nglini ko'taryapti. Bu sharaflarni cho'qqisi edi. Insoniyatga imon bo'lgan kishilarni hammalariga imon bo'lishlik bundan ortiq sharaf bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun har bitta payg'ambar qiyomat kunida o'zini ummatiga guvoh bo'ladi. Va ana shu payg'ambarlar ustidan payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallam guvoh bo'lib o'tadi. Payg'ambarimiz namozni tugatganidan keyin Jibril alayhissalom payg'ambarimizga ikkita idishda ichimlik olib keldi. Bittasida aroq bor edi, ikkinchisida sut bor edi. Hali aroq harom qilinmagan. U keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib borgandan keyin harom qilingan. Payg'ambarimiz sutni tanladilar. Shunda Jibril alayhissalom Hudiyda va Hudiyat ummatuk. Siz to'g'ri yo'lga hidoyatlandingiz, ummatingiz ham hidoyatlandi dedi. Mana shu ishda aroqni habis narsa ekanligiga birinchi ishora bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoshligida ham, payg'ambar bo'lishigidan avval ham, payg'ambar bo'lganidan keyin ham aroq iste'mol qilmaganlar. Mana shu ajib jamoat bilan namoz o'qib bo'lingandan keyin Me'roj olib kelindi. Me'roj nima? Bizga Me'rojni qanday ekanligi aniq ma'lumotlar berilmagan. Umuman arablar Me'roj deganda insonni yuqoriga ko'taradigan bir asbobni tushunishadi. Narvon deymizmi, shota deymizmi? Lekin u Me'rojning kayfiyatini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam til ta'riflashlikka ojiz darajada go'zal shaklda deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Me'rojga qadam qo'yib yuqoriga ko'tarildilar. Bir necha lahzalarda o'tishligi bilan payg'ambarimiz Jibril alayhissalom bilan dunyo osmoni oldida turdilar. Shuncha katta masofani payg'ambarimiz bir necha lahzada bosib o'tdi. Mana astronomiya deymiz, kosmik ilmlar deymiz. Hozirgi kunda insoniyat mana shu koinotni kichkinagina bir qismini o'rgandi xolos. Koinotni keyingi shu darajadagi uni kilometrlab o'lcha bo'lmayapti. Chunki ulamolar koinotdagi masofani yorug'lik yili bilan o'lchaydilar.
Ya'ni nima deb tushunishimiz kerak? Yorug'lik bir yilda qancha masofani bosib o'tsa, ana shu bir yil deyiladi. Tushunishimiz uchun agar yorug'lik tezligida uchadigan bir narsa bo'lsa, quyosh bilan yerning o'rtasi 150 million kilometr deb aytilsa, 8 minutda yetib boradi. 15 minutda quyoshga borib qaytib keladi bu nur. 150 million kilometr. Endi 300 million kilometr oladi borib kelish oladigan bo'lsa. 8 minutda, 8 daqiqada 150 ming kilometrni bosib keladigan bo'lsa, bir kunlik 24 soatda bu nur qancha masofani bosib o'tadi? Bir yilda qancha masofani bosib o'tadi? Hozir shunday bir sayyoralar aniqlanganki, ana shu yulduzlarga yetishlik uchun millionlagan yillar kerak bo'ladi. Yorug'lik yilidan millionlagan yil kerak bo'ladi. O'shunda ham shu uzoqdagi yulduzga yetsa, koinotni oxiri emas u. Kichkinagina bir qismi bo'ladi. Yorug'lik yili bilan o'lchanadi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha lahzalarda bosib o'tdi. Bundan Alloh taoloning qudrati ilohiyasini namunasini ko'rishimiz mumkin.